بسم الله الرحمن الرحيم. أقسام الاسم، اسمنين قسملر، يعني اسم بو يردا جنس اعتبار بلن تقسملن يبت. چونكي باشق قايدالر بار، يعني اسم سان جهتدن و اسم حرف جهتدن، اسم تلنش و تلنمسيق جهتدن و حقاضا. منا شو اعتباردن تقسملنشلر كوب بولده. بوگنگ مغزومومز اسم جنس اعتبار بلن اك قسمي بولنده. منا المذكر والمؤنسو. المذكر روسچا айтганда мужской род ва муаннасу бу ҳам русча айтганда женский род деилади. Мана бу ерда айтилибди вал исму янқасиму ила қисмайни. Исм икки қисмга бўлинади жинс эътибори билан. Ёдимизда турсин. Музаккарун, музаккарин мана биринчиси музаккар мужской род деган. Яъни эркакларга erkaklar uchun ishlatiladigan so'zlar arab tilida muzakkar deyiladi, ayollar uchun ishlatiladigan so'zlar muannas deyiladi. Esimizda qolsin, erkaklar uchun ishlatiladigan so'zlar arab tilida muzakkar deyiladi, ayollar uchun ishlatiladigan so'zlar arab tilida muannas deb aytiladi. Nahu masalan deyaptilar, aliyin ali bu odam ismi, va jamalin va tuya, va hisonin va ot ayg'irot, va muannasin man ikkinchi qismi muannas bu ayollarga nisbatan ishlatiladimi? Nahu aishata oyisha, va naqotin mana urg'ochi tuya, keyin va hirrotin bu urg'ochi mushu. Ana endi aytadilarki, alimta annal kalimata salasatu anwa'in fi'lin va ismin va harfin. Bildingki deyaptilar, albatta kalima, ya'ni so'z 3 qismga bo'linadi. Ya'ni avvalgi darslarda biz aytib o'tdik-ku, shuni nazarda tutyaptilar. Bildingki kalima 3 qismga bo'linishini bilib olding deyaptilar. Birinchisi fe'l edi, fi'lin, ikkinchisi ism edi, uchinchisi harf edi. To'g'rimi? Bularning hammasini aytib o'tdik biz avvalgi darslarda. Shuning uchun har bitta darsni, ya'ni birinchi darsdan boshlab turib biz darslarni olib borishimiz kerak. Ana shunda ancha tushunarli bo'ladi. Chunki darslar bir-biriga bog'liq juda ham. Va annal fi'la salasatu anwa'in, va bildingki fe'l ham 3 qismga bo'linar ekan. Madin, o'tgan zamon, va mudari'in, hozirgi kelasi zamon, va amrin va amr. Xo'p, fa'lam al-ana anna al-isma naw'ani. Ani endi bilginki, deyaptilar, ism 2 turli bo'ladi. Ya'ni jins e'tiboridan 2 turli bo'ladi, deyaptilar. Mana aytadilar, birinchisi muzakkarun. Muzakkar bu erkaklarga dalolat qiladigan ismi. Rus tilida mujkur deyiladi. Wa huwa kullu ismin dalla ala zakarin mislu aliyin va husaynin va jamalin va bag'lin va hisonin va himarin va hirrin. U har bir erkakka dalolat qilgan ismdir deyaptilar. Mislu masalan Ali va Husayn va Jamal va tuya va bag'lin hajr va hisonin ot va himarin eshak va mushuk. Hirrun degani mushuk degani. Ikkinchisi va muannasun, mana muannas bu jinski rod. Va huwa kullu ismin dalla ala unsa mislu aishata va fatimata va azizata va naqatin va bag'latin va himaratin va hirratin. U deyaptilar muannas qoidasini aytayaptilar. Har bir ayol kishiga nisbatan ayol kishiga dalolat qilgan ismdir deyaptilar. Masalan, Aishata Oisha va Fatimata Fatima va Azizata va Aziza va Naqatin bu urg'och to'yi va Bag'latin urg'och hajr va Himaratin urg'ochi bu eshak va Hirratin urg'ochi mushuk. Bu yerda tugida durusun nahviyani qoidasi biz qo'shimcha qildik. Ya'ni qo'shimcha qoida kiritdik. Ismning muzakkar yoki muannasligi ma'nosidan anglashilib turadi, deyaptilar. Ya'ni lug'atini bilamiz, tarjimasini lug'at kitoblaridan bilamiz. Darrov u muzakkarmi yoki muannasmi, uni ma'nosidan bilsakgina keyin ajrata olamiz. Masalan, mana aytayaptilar, muzakkar erkak jinsidan bo'lgan jonzotni anglatsa, muannas ism urg'ochi va ayol jinsidagi jondorga dalolat qiladi. Masalan, mana labuatun bu ona sher degan, asadun sher. Tushunali? Naqatun bu urg'och tuya, jamalun tuya, erkak tuya. Dajajatun mana tovuq, dikun xoroz. Ma'nosidan biz bilib olamiz, u muzakkarmi yoki muannasmi? Baqaratun mana sigir. Demak, bu muannas. To'g'rimi? Savrun buqa. Ma'nosidan bilib olamiz, demak, bu nima ekan? Bu muzakkar. Imro'atun ayol kishi mana degani. Bu ham muannas.
Rajulun bu erkek kişi degani. Bu qoidani juda bilib olishimiz kerak. Masalan, biz o'zbek tilida ayol kishiga ham, ona erkak kishiga ham sen, sen, u, u deb yuritaveramiz. Shunday gaplashaveramiz, lekin arab tilida unday emas. Masalan, sen degani anta degani. Anta bu erkak kishiga nisbatan anta deysiz. Endi ayol kishiga nisbatan ishlatmoqchi bo'lsangiz, shunda siz anti deysiz. Tushunali? Anta bu erkak kishiga nisbatan sen deysiz, anti bo'lsa ayol kishiga nisbatan sen deysiz. Masalan, u o'zbek tilida bir xil. Erkakka ham, ayolga ham u deb aytaveramiz. Huva degani. Huva degani u erkak kishiga nisbatan ishlatilinadi. Pastda mana demak, huva bu erkak kishiga nisbatan u degani, to'g'rimi? Endi ayol kishiga nisbatan u demoqchi bo'lsak, higa bo'ladi. Tushunali? Ana endi anta sen erkak kishisan demoqchi bo'lsak, anta qilamiz-da rajulunni olib kelamiz. Ro ju lun. Tushunali? Ya'ni olmosh zamir ham bu ham ism ham bir-biriga tushish kerak. Antiga nimani olib kelamiz? Bu erkak kishi degan, ayol kishi degan. Anti bu ayol kishiga nisbatan ishlatiladi. Demak, anti rajulun deya olmaymiz. Anti imro'atun deymiz. Huva nima deymiz? Imro'atun deya olmaymiz. Chunki huva u muzakkar, ya'ni erkaklarga nisbatan ishlatiladi. Shunda huva rajulun deb uni olib kelamiz. Hiyaga mana masalan, hiyaga imro'atunni olib kelamiz. Hiya rajulun deya olmaymiz. Tushunali? Bu qoidan juda muhim, buni bilib olishimiz kerak. Demak, erkaklarga nisbatan muzakkar deyiladi, ayollarga nisbatan muannas deyiladi. Bu fe'llarga ham juda kerak. Masalan, kataba degani yozdi degani. U erkak kishi yozdi, bitta erkak kishi yozdi degani. Katabat qilib, katabat qilib tin olib kelsam, u bir ayol kishi yozdi degani. Tushunali? Kataba rajulun deya olaman. Ro ju lun deya olishim mumkin. Lekin katabat rajulun deya olmayman. Katabat imro'atun deyishim mumkin. Tushunali? Demak, fe'llarda ham, mana bunday olmoshlarda ham bu muzakkar muannasni juda bilib olishimiz kerak bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.